endi bu yerda bu hadisni tushunishda biz bir qancha qoidalarni ishga solishimizga to'g'ri keladi mana shu hadislarni o'rganish mobaynida biz hadisni o'rganishda ulamolar qanday yondashgani va qanday yondashish lozimligini o'qib olamiz agar hadisni mana shu zohirini olsangiz qalbing hujil bo'lmasa odamlar ko'rishdan uyatmasang demak u gunohemas degan gap chiqadimi hadisni zohiridan shu gap chiqadi hadisning zohirini olsangiz odamlar qalbingizni e hijr qilgan narsa odamlar ko'rishidan hijolat bo'lganingiz ish gunoh demak unday bo'lmasa gunoh emasmi hadisni zohirini olsangiz unday bo'lmasa gunoh emas degan xulosa chiqadi va ba'zi bir nafsiga ergashgan odamlar hadisdan mana shunaqa foydalanishga urinishi ham bor lekin hadis birinchidan kimga aytilyapti kimlarga aytilyapti sahobalarga aytilyapti shariatda halol haromni ochiq oydin o'rgangan o'rganib turgan sahobalarga aytilyapti o'z Öz o'zidan bu hadis odamlar bu hadis odamlarga shariat ochiq bayon qilmagan masalalar haqida ekanigaekani mana shunga qaydlanishi ravshan hech qachon rasulullh akam alayhissalom aytmoqchi emaslarki garchi qur'on harom qilgan bo'lsa ham yoki shariatda harom qilingan bo'lsa ham ko'ngling tortsa qilaver demoqchi emaslar ikkinchisi odamlardan uyatadiganing deganlari u odamlar musulmon jamiyati o'zligini hech bo'lmasa toza tabiatini yo'qotmagan odamlar u yerda nazarda tutilgan a bo'lmasa mana ba'zi bir jamiyatlar bor munkar fahsh buzuqlik tamom urchib ketganidan hech qanaqa hech bir rasvogarchilikdan hech qanaqa uyat degan narsa yo'q to'g'rimi zinosi ham oshkor qotilligi ham oshkor hamma yog'i oshkor nega desa ular zinoni ham nima deb bilishmaydi jinoyat deb bilishmaydi ikki tomon rozi bo'lsa bo'laveradi deydi agar ana o'shanaqa jamiyatda sizni ishingiz yomon sanalmasa demak u gunoh emas degan xulosa olinmaydi odamlar deganda de bu yerda umumiy hamma odamlar emas odamlar bu yerda mo'min musulmon yoki yani fitrati buzilmagan odamlar nazarda tutiladi agar odamlar degan gapni uchraganki odam uchraganki guruh uchraganki xalq deb oladigan bo'lsak unda mezon buziladi unda hadis noto'g'ri tushunib qolinadi shuning uchun odamlar hadisdagi odamlar bular haqiqiy odamlar bular iymonli odamlar fitratini tabiatini buzmagan yo'qotmagan odamlar hadisda nazarda tutilgan nasroniylarda mana shu unga o'xshagan hadislar shunga o'xshu ma'nodagi o'gitlar boshqa dinlarda ham bo'lganda oldingi dinlarni kitoblarida ham ko'p nasihat hikmatlar chunki vahiy baribir samoviy dinlar vahiy hatto to'qma dinlarda ham samoviy dinlardan naql qilingan juda ko'p hikmatlar sizib yuradi ba'zi bir mutafakkir hakimlarni gaplarini keltiradi o'zi masalan ma'lum bir din emas u falsafa yo'nalishlar shunga e, o'xshash mafkuralar lekin yo tabiatdagi sof tabiatda buzilmagan joylardan chiqqan yaxshi gaplar bo'ladi yoinki boshqa din samoviy dinlardan sizib kirgan o'gitlar bo'ladi Man mana bu hozirgi hadisga o'xshash qalbingga qara degan ma'nodagi hadislar o'gitlar mezonlar oldingi payg'ambarlardan ham aytilgan lekin o'sha payg'ambarlarni so'zlari u dinlarda u dinlar o'zi vaqtincha bo'lgani uchun u dinlarda ushbu hadislarni o'sha o'gitlarni nasihatlarni tushunish mezonlari ishlab chiqilmaganidan yoinki bayon qilinmaganidan mana shunga o'xshash payg'ambarlarni aytgan gaplarini keyinchalik ergashuvchilar suv iste'mol qilishgan lekin ollohning ollohning va'dasi islomni saqlayman deganku islomni osmondan tushib farishtalar saqlamaydi olloh o'zi qur'on va hadisda asoslar bilan islomni saqlab qo'ygan ikkinchi mana shu asoslarni anglab qoidalarni ishlab chiqaradigan mushtahidlarni chiqarib qo'ygan mushtahidlar ulamolar ana o'sha qoidalarni dinni o'zi bilan o'zini himoya qilishga ular xizmat qiladi siz bilan biz oddiy odamlar unaqaga o'xshamayapti bunaqa bo'lmasa kerak degan degan gapni nariga o'ta olmaymiz agar insof qilsan shunaqa deymiz bo'lmasa suiste'mol qilinadi lekin hozir men aytganga o'xshash annas kalimasini tushunish a u bu hadislarni shartlarini bayon qilish bular ulamolarning dinni qo'riqchilik xizmatlarini samarasi hisoblanadi ammo boshqa dinlarda ana o'shanday qo'riqchilar yetarli bo'lmaganidan asoslar bo'lmaganidan buzilib ketgan hozir ba'zi bir din vakillari bor nima qilishadi xohlagan ishini qiladi xohlagan narsasini o'ziga halol xohlaganini o'ziga harom qilib yuraveradi keyin bir vijdoni qiynalgan paytda haligi domlasini oldiga borib o'sha gunohlarini bir arzihol qilib to'kib qo'ysa kechirildi hisoblanadi ketaveradi yana biz ba'zi bir mana shu bor borib domlasidan so'raydi olimidan e, o'zlarini olimidan so'rashadiki mana bu ish joizmi nojoizmi bizga nima joiz nima joiz desa ularni ajoyib gapi bor javobi bor ko'nglingga qara deydi ko'nglingga qara ko'ngling chopsa qil ko'nglinga asa qilma deydi mana bu mana shu hadisga o'xshagan ularni ham o'ziga mana shu shu ma'noda payg'ambarlarni gaplari bo'lishi mumkin lekin uni noo'rin ishlatganlaridan dinlari buzilib ketgan biz esa boshqa oyat hadislar bilan oyat hadislarni tushunishga harakat qilib Bu arada ulamalarımız gibi ilgeç kendimiz üçün en öşe fitneden amanda gelemiz. Eğer biz hem ulamalarını çekeye koyup koyup özümüz bana şu hadislerde bir de hadis düşe iki de hadis düşe var ama alakalı ben biz hem öşe başkalar çüşken küyge çüştüğümüz alakalı.